belgilab olsangiz bo'ladi. Shu belgilar ichida barcha transport vositalarini quvib o'tishni taqiqlovchi belgi bor. Shu belgini topib bersangiz, sovg'amiz. Vaqt ketdi. Yaqinlashdingiz. 3:20 edi, bu tugashini bildiruvchi belgi. Tik nishablik belgisini topib bersangiz. To'g'ri topdingiz. To'g'ri topdingiz aka. Sovg'amiz. Rahmat. Cheklangan tezlik, ya'ni o'sha tezlik belgilangan tezlikdan oshish taqiqlovchi belgini topib bering. Topdi. O'sha shlagbaum bilan jihozlanmagan temir yo'l kesishmasiga yaqinlashuv haqida ogohlantiruvchi belgini topib bering. To'g'ri topdi. Bunisi shlagbaum bilan jihozlangan edi, bunisi shlagbaum bilan jihozlanmagan. To'g'ri topdingiz. Tabriklaymiz. Avtostat ijtimoiy tarmoqni obuna qilyapsiz, sovg'amiz bor. Bir tomonlama harakatlanishga kirganligingiz haqida buyuruvchi belgi. Noto'g'ri topdingiz. Bu belgi. Tosh ko'chish xavfi bor degan belgi bu. Vaqt ketdi.